Salom do'stlar, sizlar YouTube'dagi Buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Sizlar bilan O'tkir Cheliyev. Kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Bugun 2020-yilning 2-fevral sanasi, haftaning yakshanba kuni. Bugungi videoroligimizda do'stlar T28, MT80, TT8011 yana 3 kolyos bartavoylardan ko'rsatamiz. Pritsep, mini traktor hamda 4 ta prispat borligini ko'rsatganmiz. Bulardan o'zingiz tanlab olishingiz mumkin do'stlar. Yana bir bor salom do'stlar. Har doimgidek bugungi videoroligimizni obunachilarimizdan kelgan texnikalar bilan boshlaymiz. Ko'pchilik qidirib yurganda prispat borligini ana bu yerda tanlash imkoniyati bor ekan. Bu yerda 4 ta prispat borlig borani ekraningizda o'zingiz ko'rib turibsiz. Bulardan tanlab olishingiz mumkin. Bu prispat borliglarimiz Sirdaryo viloyatida turibdi. Agar xohlasangiz bilan tanlab bemalol olishingiz mumkin. Ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Hamda shu prispat borligini sotuvchi obunamiz videoroliklar yuborganlar, marhamat tomosha qiling. Ekranda telefon raqamlari. Turganingiz prispat borlig holati yaxshi. Holati yangi. Koreyskiy. Bunaqa podbochka yana bitta bizda bo'lib, buni narxini keyin ko'ramiz. Mana bu ikkinchi podbochkamiz. Buni narxi 7,5 ming so'rayapmiz. Bu ham holati yaxshi. Bu keyingi pul topar texnikamiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, bu traktorimiz T28. Holati yaxshi, bu traktorimizni ishlab turibdi. Oldin balonlari 30-40% atrofida, pritsepni baloni qo'yilgan, orqa baloni 20-25% atrofida hali ishlaydi. Traktorimiz holati yaxshi deyilyapti, ishlab turgan texnika. Bu traktorimizning narxi 12 million deyilyapti. Bu traktorimiz hozirda Farg'ona viloyatida. Qolgan to'liq ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Bu keyingi texnikamiz og'iringizni yengil qiladi. Saks svarka qiladigan texnikamiz sotiladi. Holati yaxshi, ishlab turibdi. Orqa ikkita balonni, pritsepni baloni qo'yilgan. Buning narxi 6 million deyilyapti. Yana kelishiladi. Bu svarkamiz Farg'ona viloyatida. Marhamat telefon orqali gaplashing. Bu keyingi texnikamiz MTZ 80 4 kolyos
traktorimizning holati yaxshi, ishlab turibdi. Oldin balonlari 53 ni balonlari qo'yilgan, 20% atrofida hali yuriydi. Orqa balonlari 60-70%, balki 80% atrofida. Bu traktorimiz ishlab turibdi, holati yaxshi. Bu traktorimizning narxi 50 million deyilyapti. Bu Jizzax viloyatida. Mening fikrimcha bu traktor 3 kolyusdan 4 kolyus qilingan. Chunki bu traktor rosa baland turibdi. Bu o'sha bartavoylari ham balandligi bilinib turibdi. Shu sababdan shunday deyapman. Do'stlar, bu albatta mening fikrim. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali olishingiz mumkin. Marhamat. Bu keyingi pul topar mini traktorimiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, buning traktorimizning markasi DT20. Traktorimizning balonlari o'rtacha 1 silindrli, chizel plugi bilan birga sotilar ekan. Ekrangizda ko'rib turibsiz, chizel plugini shu bilan birga sotiladi. Traktorimizning narxi 14 million deyilyapti. Bu traktorimiz hozirda Farg'ona viloyatida. Agar qiziqsangiz, yana tushib beriladi. Ekrandagi telefon raqamlariga telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Marhamat. Bu keyingi pul topar texnikamiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, bu texnikamiz MT80 4 kolyus katta kaminka yangi vipska traktorlardan. Bu texnikamiz bilmaydiganlar uchun Belarusning Minsk traktor zavodida ishlab chiqarilgan. Traktorimizga motor korobkasi zo'r ekan. Garantiya deyaptilar. Balonlari 15,5 lik balon qo'yilgan traktorimizga. Balonlarning tishlari 75% deyaptilar. Oldin balonlar ham soz holatda ishlaydi hali. Traktorimizning narxi $5000. Traktorimiz kraskadan chiqqan. Bu MT80 4 kolyusimiz Farg'ona viloyati Quvat tumanida. Qolgan to'liq ma'lumotlar telefon orqali. Bu keyingi pul topar texnikamiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, T28 Shakori 4 kolyus yangi vipska traktorlardan. Orqa balonlari traktorimiz 30-40% atrofida. Oldin balonlariga pritsepni baloni qo'yilgan. Traktorimiz holati yaxshi, ishlab turgan texnika. Bu traktorimizni narxini agar telefon qilsangiz kelishiladi. Bu traktorimiz hozirda Farg'ona viloyati Qo'qon tumanida. Marhamat. Bu keyingi texnikamiz T28 holati yaxshi yangi vipska traktorlardan ishlab turibdi. Bu traktorimiz pritsep bilan qo'shib birga sotilar ekan. Motor ходовой qilingan. Kalitda zavod bo'ladi. Pritsepimning holati o'rtacha ekan. Bu pritsep bilan traktorimizning narxi 30 million kam bor deyilyapti. Traktorimizning katta balonlari 30-40% atrofida. Bu texnikamiz hozirda Andijon viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlarni ekrandagi nomerlar orqali olishingiz mumkin. Marhamat. Bu keyingi texnikamiz obunachilarimizni talabiga binoan pritsepdan ko'rsatib o'tamiz. Arzon pritsep so'raganlar uchun. Holati yaxshi, ana balonlarni ko'rib turibsiz. Yaxshi so'z holatda 50-60% atrofida balonlar ishlaydi hali. Bu pritsepimizning narxi 4,700,000 ekan. Bu pritsepimiz hozirda Farg'ona viloyatida. Agar qiziqsangiz albatta qolgan ma'lumotlar telefon orqali. Marhamat. Bu keyingi pul topar texnikamizdan ko'rsatib o'tamiz. Bu traktorimiz MT80 4 kolyus katta kaminkadan. Bu traktorimiz Belarusning Minsk traktor zavodida ishlab chiqarilgan. Bilganlar uchun emas, bilmaganlar uchun bu ma'lumot. Bu traktorimiz holati yaxshi ishlab turibdi. Orqa balonlari 30-40% atrofida. Oldin baloniga 53 ni baloni bosilgan. Oldinni traktorimizni tortmaydi. 3 korpusli plugi bilan birga sotilar ekan. Qora motor bosilgan traktorimizga. Traktorimizning narxi 52 million. Bu traktorimiz Samarqand viloyati Jonboy tumanida. Agar qiziqsangiz qolgan ma'lumotlar albatta telefon orqali. Marhamat. Keyingi pul topar texnika haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, TTZ 8011 3 kolyus bartavoy. Bu texnikamiz o'zimizning Toshkentdagi Toshkent traktor zavodida ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, balonlari 50-60% atrofida ishlab turgan texnika. Bu traktorimiz kultivatsiyasini taqilgan, shu bilan birga sotilar ekan.
Rollari gidravlika qilingan, motor ochilmagan deyilyapti. Traktorimizning narxi 50 million so'm. Bu traktorimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali. Marhamat. Bu keyingi texnikamiz kartoshka kopatel. Faqat bitta qatorni kavlab ketadi. Bu Ukrainada ishlab chiqarilgan yangi. Zakaz qilsangiz keltiriladi. Hozirda ham skladda turibdi. Narxi 5 million 500 ming so'm ekan. Hozirda Toshkentda. Qolgan to'liq ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Marhamat. Bu keyingi texnikamiz aplivatel zagruzkasi, ya'ni bunkeri 100 kilogramm olayotgan. Ikki tomonga 12 metrdan separ ekan. Har ikki tomonga ana shu shlanglar orqali 12 metrgacha ketar ekan. Bu traktorda orqa vomiga qo'shib ishlatiladi. Faqat bu quruq dorilarni sepishga mo'ljallangan ekan. Bu Mosh kompaniyasida ishlab chiqarilgan. Turkiyada garantiyasi 1 yil ekan, hamda 1 yil servis xizmati. Narxi 12 million. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali. Marhamat. Bugungi videorolikimizdagi eng oxirgi pul topar texnika bilan tanishtirib o'taman. Kombayn pritsepnoy silos o'radigan, bir qator silos o'radi. Bu traktorni orqasiga taqib vom bilan ishlatiladigan silos kombayn ekan. Modeli Lifam 30. Serbiya davlatida ishlab chiqarilgan. Yangi. Bu silos kombaynimizning narxi 42 million ekan. Bu hozirda Toshkent viloyati Yashnobod tumanida turibdi. Agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, zakaz bersangiz keltirib beriladi. Qolgan ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlar.